Agrar va oziq-ovqat sohasi bu xalqimizning farovonligi va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashning muhim omili. Bugungi kunda bizning oldimizda turgan eng muhim vazifalardan biri bu xalqimizning dasturxonini arzon va sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish. Buning uchun biz quyidagi yo'nalishlarda faoliyat olib bormoqdamiz. Zamonaviy resurs tejamkor texnologiyalardan foydalanish, qishloq xo'jaligida zamonaviy texnologiyalarni joriy etish orqali hosildorlikni oshirish, suv resurslarini tejash va ekologik toza mahsulotlar yetishtirish. Fermer xo'jaliklarini moliyaviy va texnik jihatdan qo'llab-quvvatlash, ularga zamonaviy uskunalar va texnikalarni taqdim etish orqali ularning ish faoliyatini yanada samarali qilishga erishamiz. Oziq-ovqat mahsulotlarini qayta ishlashni rivojlantirish orqali ularning saqlash muddatlarini uzaytirish, yangi turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarish va eksport qilish imkoniyatlarini kengaytirishga erishamiz. Logistika va savdo tarmoqlarini takomillashtirish, oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirib berish va sotish jarayonlarini takomillashtirish orqali ularning narxini pasayishi va xalqimiz sifatli mahsulotlarni arzon narxlarda yetkazib berishga erishamiz. Biz bu oldimizda qo'yilgan vazifalarni o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlash uchun barcha imkoniyatlarni ishga solamiz. Xalqimiz farovonligi va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash yo'lida birgalikda harakat qilamiz. Assalomu alaykum hurmatli brifing qatnashuvchilari. Yil boshida belgilab berilgan vazifalar bo'yicha tegishli tizim tashkilotlari mutaxassislari bilan birgalikda tizimli ishlar tashkil etganmiz. Mavsum davomida har bir kundan unumli foydalangan holda chigit ekish, sohada investitsiyalarni jalb qilish va ularni o'zlashtirishni jadallashtirish hamda belgilangan eksport ko'rsatkichlarini aniq vazifalarni belgilab olganmiz. Ekinlarni yetishtirish ishlari yuzasidan joriy yilda 314.281 gektar asosiy maydonlarga qishloq xo'jaligi ekinlari joylashtirilgan. Jumladan 80.000 gektar g'o'za, 53.000 gektar g'alla, 12.7 gektar sabzavot, 11.8 gektar polis, 2.5 gektar kartoshka, 13.6 gektar dukkakli, 40.3 gektar moyli, 92.7 gektar ozuqa, 5.3 gektar boshqa ekinlar joylashtirilgan. Bugungi kunda ushbu ekinlar doirasida 80.000 gektar maydonlarga chigit, 53.000 gektar maydonlarga g'alla va boshqa ekinlar qishloq xo'jaligi korxonalari va fermer xo'jaliklari tomonidan to'liq ekish ishlari yakunlandi. Bundan tashqari, g'alladan bo'shagan 21.000 gektar maydonlarga takroriy ekinlar joylashtirilgan. Shuningdek, ma'lumot tariqasida aytib o'tish joizki, ushbu takroriy maydonlarga 3.6 gektar sabzavot, 1.1 gektar polis, 9.4 gektar dukkakli, 1.5 gektar moyli, 3.8 gektar ozuqa va 1.5 gektar boshqa ekinlar joylashtirish rejalashtirilmoqda. Bundan tashqari, qishloq xo'jaligida bog' va tog' orollaridan samarali foydalanish orqali qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yanada yetishtirishni ko'paytirish maqsadida 2.5 gektar maydonlarga qishloq xo'jaligi ekinlari joylashtirildi. Jumladan 2.4 gektar sabzavot, 100 gektar polis ekinlari bog' qatorlariga joylashtirildi. Yangi bog' va tagzorlar barpo etish yo'nalishida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 30-sentyabrdagi PF 151-sonli farmoni bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi va tumanlarida joriy yilda 800 gektar maydonlarga yangi bog' va tagzorlar barpo etish belgilab qo'yildi. Shundan birinchi chorak holatiga 455 gektar maydonlarga mevali bog'lar va 65 gektar maydonlarga uzumzorlar barpo etildi. Eksport ko'rsatkichlari bo'yicha joriy yilda 47.3 million dollarlik 83.2 ming tonna meva sabzavot va oziq-ovqat mahsulotlari eksport qilish rejalashtirilgan. Bugungi kunda ushbu rejalar doirasida 10.6 million dollarlik 14.6 ming tonna meva sabzavot va oziq-ovqat mahsulotlari eksport qilindi. Respublikada tejamkor texnologiyalardan keng foydalanish maqsadida respublikamiz miqyosida 74.8 ming gektar maydonlarga resurs tejamkor texnologiyalar joriy qilish bo'yicha rejalar belgilab olingan.
Jumladan 26.398 gektar maydonlarga suv tejovchi texnologiyalar joriy qilindi. Bundan tashqari, birinchi chorak yakuni bilan 661 gektar maydonlarga yomg'irlatib sug'orish, 1957 gektar maydonlarga egiluvchan quvurlar yordamida sug'orish uskunalari joriy qilindi. Sohada investitsiyalarni jalb qilish va investitsiya ulushini kengaytirish maqsadida qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat yo'nalishida jami qiymati 977 milliard so'm bo'lgan 91 ta loyihalar shakllantirilgan. Ushbu loyihalar amalga oshirilishi natijasida jami 1619 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilab olingan. Jumladan qiymati 94 milliard 75 million so'm bo'lgan loyihalar mablag'lari o'zlashtirilib, qiymati 11 milliard so'm bo'lgan 19 ta loyihalar amalga oshirildi va 59 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Qishloq xo'jaligida joriy yili tashabbuskorlar hisobidan jami 8,7 ming gektar maydonlar foydalanishga kiritiladi. Shuningdek, 59 kilometr sug'orish tarmoqlari, 10 kilometr kollektor tarmoqlari ta'mirlanadi. Yerdan foydalanish tashabbuskorlar hisobidan jami bugungi kunga qadar 14 milliard so'mlik ishlar amalga oshirildi. Jumladan 57,6 kilometr sug'orish tarmoqlari tozalandi. 0,5 kilometr kollektor tarmoqlari ta'mirlandi. Birinchi chorakda belgilangan reja bo'yicha 2054 gektar maydonlar qayta foydalanishga kiritildi va 721 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Qishloq xo'jaligida mexanizatsiyalash darajasini yanada oshirish maqsadida joriy yilda qiymati 277 milliard so'mlik 700 ta qishloq xo'jaligi texnikalari xarid qilindi. Texnika ta'minoti 85% dan 90% ga yetkaziladi. Agrar va oziq-ovqat sohasini xalqimiz dasturxonini arzon va sifatli mahsulotlar bilan to'ldirishda oldimizga qo'yilgan vazifalarni o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.